Avvalambor assalomu alaykum. Zuhur Donuz kanalining qadrli obunachilari, sog'imsizlar, salomatmisizlar? O'rta olib bir gazelni borti bor ekan. Xo'p, orqa tomoni. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa egalariga telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishingiz mumkin. Mana shunaqa gazelni bortini so'rab yurgan tanish bilishlaringizga video roliklarimizni podelisga qo'shishingiz mumkin. Bizda qisqa ma'lumotlar bor, o'shani yetkazdirib olamiz. Xo'p, gazelni borti tayyorlangan ekan. Tagi taxta, yonlari taxtaga, mana ko'rib tursizlar, usti tentovka. Bort sotilar ekan, razmeri uzunligi 5-10, eniga 2 metr, bo'yiga ham 2 metr ekan. O'rtoqlar, tayyor bort shunday gazelni ustiga shunday joylanadi. Razmerida tayyor bort sotilar ekan o'rtoqlar. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Gazel tayyorlayotgan usta akalarimizga ham juda kerakli narsa o'rtoqlar. Mana ichki holatlarini ko'rib turibsizlar, chiroyli holatda turibdi. Mana yon tomondan, orqa tomondan ko'rinish holatlari. Hop, razmerlarini aytib o'tdim. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini $600 albatta kami bor ekan, kelishtirib beramiz. Telefon qilsangiz kelishamiz, sotamiz deb shunaqa deyapti. Manzil Namangan viloyati, Namangan tuman, Olahamak qishlog'ida ekan. Bemalol borib ko'rib sotib olishingiz mumkin. Kimgadir qiziq bo'lsa o'rtoqlar, bizda bor ma'lumotlar shular, qisqa ma'lumoti bor. Agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz yoki ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa, tadbirkor bo'lsalaringiz bemalol reklama qilib beramiz, xizmatimizdan foydalanasizlar. Reklama xizmatlarimiz bor. Mana shunaqa bortlaringiz yoki zapchastlaringiz nimalardir bo'lsa, uyda turib sotib olmoqchi bo'lsalaringiz bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin bizlarga. Tepa tomondagi reklama xizmati deb qo'ygan nomer bizni nomerimiz. Past tomondagi gazelni bortini egasining nomeri o'rtoqlar. Video rolikda diqqat bilan e'tibor bilan ko'rishlaringizni tavsiya qilardim. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi video roliklarimizni ko'rishguncha.